Bugun 17 may kuni ertalab soat 10:00 lar atrofida Surxondaryo viloyati Termiz shahri Termiziy ko'chasida joylashgan 6-chi umumta'lim maktabida yong'in sodir bo'ldi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, yong'in natijasida bino 2-qavatining taxminan 120 kvadrat metr maydoni ichki va tom qismi yongan. Muxbirimiz Malohat Mingliqulova voqea joyiga borib, yong'in sabablarini o'rganishga harakat qildi. Xabaringiz bor, bugun Termiz shahridagi Isoat Termiziy ko'chasida joylashgan 6-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida favqulodda yong'in sodir bo'ldi. Xo'sh, ushbu yong'in binoning qaysi qismida yuzaga kelgan va uning sabablari to'liq o'rganildimi? Bu jarayonda o'quvchilarga yoki boshqa fuqarolarga tan jarohati yetmaganligi aytilmoqda. Umuman barcha ma'lumotlarni biz mas'ullarga yuzlangan holda olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Hodisa joyiga Termiz shahar favqulodda vaziyatlar bo'limidan 6-ta yong'in qutqaruv guruhlari soat 10:05 da yetib borib, soat 10:15 da yong'inni qurshab olib, soat 10:40 larda batonni o'chirib olingan. Yong'in natijasida binoning 2-chi qavatidagi taxminan 120 metr kvadrat qismi va bino ichki va tom qismlari yong'indan zararlangan. Yong'indan tan jarohat olganlar yo'q. Yong'indan keltirilgan moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda. Yong'in o'chirish jarayonida maktabning 232 nafar o'quvchilari xavfsiz joyga evakuatsiya qilindi. Umid aka, ma'lumotlar uchun sizga rahmat. Albatta, umumta'lim maktabi deganda birinchi galda o'quvchilar va ularning xavfsizligi ko'z oldimizga keladi. Garchi hech kim talofat ko'rmagan bo'lsa-da, bolalarni qancha muddatda olib chiqdi, yong'in qancha davom etdi, sodir bo'lgan joyga o'quv binolari yaqin edimi, garchi bu faollar zali bo'lsa-da degan savollar barchaga birdek qiziq. Biz ushbu savollarga javob olish uchun maktab mas'ullariga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Bugun kutilmaganda maktabimizda yong'in sodir bo'ldi. Maktabimizning boshlang'ich binosida 2 navbatda o'quvchilar ta'lim tarbiya oladi. Birinchi navbatda 267 nafar o'quvchi ta'lim olayotgan edi. Soat 9:30 10lar chamasi bu holat sodir bo'ldi. Tez orada o'sha favqulodda vaziyatlardan, yong'in xavfsizligi bo'limlaridan tibbiy yordamga kelishdi. Butun o'sha ta'lim sohasidagi o'qituvchilarimiz hammasi o'sha o'quvchilarni tezda binolardan olib chiqish uchun harakat qilishdi. 5 minut ichida hamma o'quvchi tashqariga olib chiqildi. Hech kimga hech qanday talofat yetkazilmadi. Hamma o'quvchilarimiz sog' salomat ota-onalariga yetkazib berildi. 2-chi qavatda o'zi nechinchi sinf o'quvchilari tahsil olishadi? 2-chi qavatda 5-ta sinfimiz tahsil olar edi. Va 1-chi qavatda ham o'quvchilarimiz bor edi. 2-chi qavatdagi barcha o'quvchilar binoning o'sha faollar zalining 2 qavatidagi qavatlardan tezda o'sha tashqariga olib chiqildi. Hech qanday talofat yetkazilmadi hech kimga. Ko'rib turganingizdek, mana bu holatlarning o'zi ham izohlab turibdi. Bu favqulodda yong'in yengil tarzda bo'lib o'tmagan, ammo shunday bo'lsa-da mas'ullar va favqulodda vaziyatlar boshqarmasining xodimlarining harakatlari bilan u o'z vaqtida bartaraf etilgan. Yangi davr dasturi uchun Surxondaryodan Malohat Mingliqulova va Mirkomil Majidov maxsus.